Assalomu alaykum. Boshliq yo'li ko'rganingizda aeroport tomonida bu yo tarafi shu boshliqqa ketadigan yo'l, mana Qishbeyga boshliqqa ketadigan yo'l. Mana shu yerdan o'tib ketsam, Ahmedda to'g'on takoy ofis bor ekan, ko'rib qoldim, ko'zim tushib qoldi. 1-chi va 2-chi qavatlari Davlat va xizmatlar markazi deb yozilgan ekan. 3-chi qavatida birida yotsa 380 kvadrat. Keyingi egasining nomeri yozilgan, ahamiyat berasizlar. 98-306-0380. Menga juda ham tanish bo'lgan nomer. Inshaalloh bir birodarimning joyi reklama asosida keldi bu yerga. Hozir ichkarilarini ko'rsatib, bitta sizlarga tushuntirib beraman. Ketdik. Demak, asosan eshigimizdan kirganimizda ko'chadan mana shunaqa bitta zinamiz bor, pastga tushadigan etajlari bor hamda lift joylashgan bu joyga. Bu zdaniyamizning umumiy etaj 7 etaj hamda sokulning etajlari ham bor, pastki etajlari. Hozir tepaga chiqib, ana shu sotilayotgan 3-chi qavatni bitta ko'ramiz. Xo'p, xo'p, ketdi boshladik obzorimizni. Xolasiyli zinadan, xolasiyli liftdan chiqib kelganimizda 3-chi qavatimizga o'ng qo'limizda mana shu 380 kvadratli joyimiz bo'ladi. Narxini eshitsanglar, juda ham hayratda qoladiganlar, diqqat qilinglar-da bittasiga. Birinchi liniya ko'chaning yuzida nech pul bo'lishi mumkin, taxmin qilib turinglar. Shu obzorni oxirigacha aytganimcha, kimdirlarning xayoliga hozir yo 2000, yo 2500, yoki 1800, yoki 1500 dollardan qilib beradi degan gaplar kelyapti-da. Ham yerlariga ahamiyat qilinglar. Monolitni qilingan juda ham zo'r, juda ham mustahkam, balandliklari ham cho'tki qilingan, unaqa podvoyga o'xshagan kichkinagina bo'lib qolmagan joy, to'lni oyna bilan gir aylanib o'ralgan hamma yog'i hamda mana shu joy uchun bitta sanuzilxona qoldirib ketilgan. Buni olganingizdan keyin o'zingizga yoqqanicha qilib bo'lavorasizlar. Endi bo'lsa, xuddi shunga o'xshagan yana bitta 70 kvadratli joyimiz bor. O'sha yerga borganda narxini nech pulligini aytaman, ungacha taxmin qilamiz o'rtoqlar. Kommentga yozib qo'yamiz, kim nech pul taxmin qilganini. Ketdik. Qaytib chiqdik, demak. Mana haligi lift yonidan o'tyapman. Shu yerga o'tganimizda mana bu yerda bitta 70 kvadratli joyimiz bor. 70 kvadratli joyimiz. Hamda o'zini razdelni qilib ishlangan, mana ko'ryapsizlar, ichida sanuzel, hamma narsani qo'ysanglar ham bo'ladi, bemalol sharoiti bor. Turbalari o'tgan, kanalizatsiyalar, hamma narsa o'tib bo'lgan. Endi narxini aytamiz. Bu joyimiz birinchiligini, mana bunaqa takoy ko'rinishdagi joyimiz 1200 dollardan turishligi sotib yuboriladi. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, eslab qolinglar 98li 306-0380 nomerlariga telefon qilasizlar. Albatta bunaqa narx hali bo'lmagan 1200 dollar Yakkasaroy rayon. Qaraylar, diqqat qilinglar. Yakkasaroy rayon birinchi liniyada joylashgan joyimiz. 1200 dollardan kelinglar, olinglar. Barakasini topasizlar, rahmatini aytib duosini qilib qo'yasizlar. Assalomu alaykum.